qolaversa banda bilan banda o'rtasidagi omonat banda bilan banda o'rtasidagi omonatni banda kechmasa olloh kechmaydi azizlar shuning uchun ham biz janozada qani otangiz yoki onangizni yaqinlar qavmi qarindosh tanish bilishlarda oldi berdi omonati bo'lsa zimmangizga olasizmi deymiz to'g'rimi banda bilan banda ollohni o'rtasidagi omonat ollohni o'ziga havola bandani olloh bilan o'rtasidagi omonat u musulmonchiligi ibodati to'g'rimi namozi ro'zasi ollohga havola lekin banda bilan bandani o'rtasidagi omonatni bandasi kechmasa olloh kechmaydilu qarzdor qarzi bilan ketsa zimmasida <imle> qabrida kishanlangan holatda bo'ladi deganlar qo'rqmayapti hozir birovdan olgan qarzidan tonib ketyapti hayratlanarli jihati namoz o'qiydi shular xafa bo'lmanglar namozxonlar namoz o'qib qanaqa qilib odam birovni haqqidan qo'rqmasligi mumkin birovni omonatidan olgan pulidan tonib ketishi mumkin